Алло, ассаламу алейкум. Бостандық туман газ, газ таминаты бөлімі, ишонч телефоны. Ассаламу алейкум. Ештам апайжан, өзіңізді таныстырайын. Яшаш манзылыңыз, көше номы ва үй рақамыңыз. Ештам, нима болды? Қол телефоныңызды айтварин. Мұрожат үшін көптеген рахмат. Ижро үшін қабыл қылдым. Мутахассислар жойға шығып ўрганишади. Barcha soha mutasaddilari zimmasida aholi murojaatlarini chuqur o'rganib, ularning muammolarini bartaraf etishdek jiddiy mas'uliyat turibdi. Ma'lumki, aholidan kelib tushayotgan murojaatlarning talay qismi kommunal sohaga daxldor, ya'ni ichimlik suvi, elektr energiya, tabiiy gaz ta'minotidagi muammolar. Keling, masalaga aniq va chuqur tahliliy yondashib, chekka qishloqlardagi gaz ta'minoti va bu boradagi kamchiliklar va muammolarga to'xtalsak. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanining eng chekka hududlaridan biri Piskom qishlog'idamiz. Qishloq tuman markazi G'azalkent shahridan qariyb 100 km uzoqlikda tog'li hududda joylashgan. Manzilga yetishimiz uchun mashinada 4 soat davomida uzoq masofani bosib o'tdik. O'zingiz guvohi bo'layotganingizdek, yo'llar notekis. Kuzda yog'ingarchilik ko'p bo'ladi. Qishni aytmasangiz ham bo'laveradi. Bir qor tushsa, ancha payt yo'llarda avtotransport vositalarining yurishi qiyinlashadi. Bo'stonliq tumani Piskom qishlog'ida yashayman. Bu yil shu pandemiya sharoitida bizlar shu yo'limiz og'irligi sababli qish mavsumiga yomg'ir yoqqanda qiyin bo'lgani sababli murojaat bilan chiqdik. Ya'ni qo'shimcha ravishda gaz bilan ta'minlash to'g'risida. Bizaga ko'proq gaz balon yetkazib berishini so'raymiz. Nimaki markazdan uzoq, keyin bizada qish sal uzoqroq bo'ladi. Qishda aholi qiynaladi, shaharga tushib chiqishga mashinalar qiynaladi. O'shaning uchun bizada shu oylarda ko'proq gaz zaxira qilishni so'raymiz. Nazorat va murojaatlar bo'limimiz yuridik va jismoniy shaxslarning murojaatlarini ko'rib chiqamiz. Avgust oyi holatiga bizada 10 murojaat mavjud. Ulardan 3-tasi o'rganish jarayonida, qolganlari ijobiy hal qilingan. Bugungi kunda asosan sultirgan gaz masalasi, gaz hisobdona masalasi, gazlashtirish va murojaatchining hovlisidan gaz qorini tashqariga olib chiqish masalasi ko'tarilmoqda. Alohida murojaati bo'yicha alohida e'tibor qaratamiz. Uylariga joyiga chiqib, mutaxassislarimiz o'rganib, har bittasiga ijobiy hal qilishga harakat qilamiz. Bugunning o'zida bo'limimizga 3 murojaat kelib tushdi. Ushbu murojaatlar ijroga yo'naltirilgan bo'lib, bizlar mutaxassislarimiz tomonidan o'rganiladi, joyiga chiqiladi va 3 kun ichida ijobiy hal qilib beramiz. Fuqarolar tomonidan kelib tushgan murojaatlarning 50% qo'shimcha ravishda muddatidan oldin suyultirilgan gaz balonlar zaxirasini to'plashdan iborat. Xo'sh, bu borada hudud gaz Toshkent gaz ta'minoti filiali tomonidan qo'shimcha limitlar belgilanganmi? Iste'molchilarimiz pandemiya paytida uyida o'tirganligi inobatga olib, ko'pchilik iste'molchilar tomonidan qo'shimcha suyultirilgan gaz so'rab murojaatlar tushib turibdi. Bular asosan viloyatimizning tog'li hududlari, mana shu Piskom qishloqlari, Angrendagi Lashkarak, Jigariston hududida yashovchi aholi hisoblanib, qish mavsumida bularni uzluksiz gaz bilan ta'minlash maqsadida qo'shimcha limit ajratilgan va bularni zaxirasi yaratib boriladi. Yomg'irli, qorli kunlarda ushbu hududlarga chiqish imkoniyati bo'lmagani sababli murojaatlariga asosan qo'shimcha gaz yetkazib beramiz bularga. Piskom qishlog'iga gaz tarqatishda hudud gaz Toshkent gaz ta'minoti filiali rahbariyat tomonidan bu narsa nazoratga olingan bo'lib, o'zimiz shu gaz tarqatish jarayonida ishtirok etamiz. Piskom qishlog'i aholisining talabi 3 kunda qondirildi. Qolgan hududlarda ham biz eng qisqa muddat ichida yetkazib berish choralarini ko'rmoqdamiz. Piskom, Dadaboyev, Sijjak hududlariga 26 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berildi. Bugungi kunda tog'li hududlarga o'z vaqtida iste'molchilarga suyultirilgan gaz balonlarini yetkazib berishda transport masalalari qanday yo'lga qo'yilgan? Hozirgi kunda Toshkent viloyatida 50601 bitta suyultirilgan gaz iste'molchilari mavjud bo'lib, ularga 7780 tonna suyultirilgan gaz limiti ajratilgan. Ushbu suyultirilgan gaz limitini gazni qayta ishlash zavodlaridan olib kelish uchun 4 man rusumli avtotsisternalar orqali yetkazib olib kelinadi. Ular demak, Toshkent viloyatining Chirchiq, Ohangaron GNESlari va o'zimizning balansda bo'lgan Quychirchiq gaz to'ldirish punkti orqali balonlarga quyiladi. Ushbu quyilgan balonlar o'zimizdagi mavjud bo'lgan 25 ta maxsus o'sha balon tashishga mo'ljallangan avtotransport Isuzu bazasidagi balon tashish avtotransportlari orqali aholiga yetkazib beriladi. Toshkent viloyatining Angren shahrida, Dukkent va Yangiobod qo'rg'onlarida ko'p qavatli uylarga yerosti sig'imlari orqali yetkazib beriladi. Bu xavfsiz ham hisoblanadi. Ular uchun maxsus 2 ta ZIL avtomashinamiz bor.
сестерна, булар уже газ толдир шахобчастан торна тору бару уже ерасыгымларга токи берад. Ва оркалик аҳоли суйтинг газ билан таъминланади. Ma'lumotlarga ko'ra, 2020-yil boshidan avgust oyiga qadar Hudud Gaz Toshkent gaz ta'minoti filiali 23 ta tuman shahar gaz ta'minoti bo'limlariga jismoniy va yuridik shaxslardan jami 1779 ta murojaatlar kelib tushgan. Shundan 1451 tasi, ya'ni 82% tabiiy gaz ta'minotidagi muammolar, 87 tasi, ya'ni 5% suyultirilgan gaz ta'minotidagi muammolar, 241 tasi, ya'ni 14% boshqa masalalar. Hudud Gaz Toshkent gaz ta'minoti filialida nazoratga olingan 1779 ta murojaatlar to'liq ko'rib chiqilgan. Shundan 1139 tasi, ya'ni 64% ijobiy hal qilingan. 626 tasida, ya'ni 35% ga tushuntirish ishlari olib borilgan. 14 tasi esa boshqa tashkilotlarga tegishli bo'lib, ularni ko'rib chiqish uchun joylarga jo'natildi. O'zingizga ma'lum, hozir butun O'zbekistonda axborot texnologiyani rivojlantirish, innovatsiya bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Aholiga qulaylik yaratish maqsadida hozir suyultirilgan gaz yetkazib berishni takomillashtirilgan kompyuter tizimi orqali boshqarish, ya'ni to'lovlarni amalga oshirishda o'sha ballonlarni o'z vaqtida yetkazib berilgan nazoratga olish maqsadida plastik kartochka va ballonlarga stiker orqali amalga oshirish yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda bu ishlarimiz test rejimida Zangiota tumanining 412 ta iste'molchisida amalga oshirilmoqda. Sentyabr oyini boshidan qolgan iste'molchilarga shunda o'rnat stiker va plastik kartochkalar qo'yiladi. Bu nimaga olib keladi? Birinchidan, to'lov joyida iste'molchining plastik kartochkasi orqali amalga oshiriladi. Ballonni yetkazib berilganligi onlayn rejim tarzida bazaga kelib tushadi. Qaysi soatda, qaysi minutda, qaysi iste'molchi o'sha gaz ballonini oldi. Va buni o'sha gaz to'ldirish shoxobchalaridan to'ldirib chiqqan vaqtlari ham hammasi onlayn rejimda ko'rinib turadi. Bo'stonliq tumanining o'zida 40 mingta xonadon mavjud bo'lib, shunda 31801 tasi tabiiy gaz, 7525 ta xonadonlar suyultirilgan gaz ballonlari bilan ta'minlangan. Bugungi kunda Piskom qishlog'ining o'zida 370 ta xonadon mavjud bo'lib, ularning barchasi suyultirilgan gaz ballonlaridan foydalanadi. Suyultirilgan gaz narx navosiga kelsak, gaz ballonlarining 1 kilogrammi 1120 so'mni tashkil qiladi. Narxi arzon, bizni qoniqtiryapti. Gazning sifati ham yaxshi. Aholiga murojaat sifati deb narsa aytmoqchiman. Aholiga bir ballon gaz, demak, o'sha katta ballon deymiz xalq tilida, 20 kilolik 22400 so'm. Agar mobodo qaysidir bir gaz xodimi tomonidan yoki boshqa fuqarolar tomonidan buni ustiga qo'yib sotish hollari bo'lsa, marhamat qilib hamma hududlarda gaz tashuvchi avtomashinalarga bizning telefon raqamlarimiz yozilgan, murojaat qilsanglar chorasini ko'ramiz. Respublikamiz bo'yicha gaz ta'minotini yanada yaxshilash bo'yicha belgilab berilgan aniq yo'nalishlar asosida olib borilgan ishlar natijasida o'tgan yilning kuz-qish davrida 217563 ta aholi xonadonlarida tabiiy gaz ta'minoti bo'yicha yuzaga kelgan muammolar bartaraf qilinib, ahvol yaxshilandi. Birgina Bo'stonliq tumanidagi Piskom qishlog'i aholisi tomonidan yo'llangan murojaatlari bo'yicha ularga avgust oyining o'zida qo'shimcha 6 tonna suyultirilgan gaz ballonlari yetkazib berilmoqda. Iste'molchiga suyultirilgan gaz ballonlarini yetkazib berishda belgilangan karantin qoidalariga rioya qilinib, dastavval dezinfeksiya qilinyapti. Gaz ballonlari maxsus tarozalarga qo'yilib, o'lchab, har bitta xonadonlarga mutaxassislar tomonidan xavfsizlik qoidalari asosida o'rnatib berilmoqda. Kuz qish mavsumiga yaqinlashganiga vaqtliroq murojaat qildik. Mana 3 kunda ko'rib chiqib, bizga olib kelib yetkazib berishdi. Qoidalariga rioya qilgan holda o'zlari ko'rsatib qo'yib berishdi. Hozircha muammo yo'q. Murojaatimizni amalga oshirdi. Bo'stonliq tumanining tabiiy gaz yetib bormagan mahallalari 17 ta bo'lib, 7525 ta iste'molchilarimiz bor. Hozirgi kunda hammasiga 1 milliardda gaz balon yetkazib berib turibmiz. Taftishlarni o'tkazadigan maxsus profilaktik xodimlarimiz bor. O'shalar uyma yurib navbatiga qilib ketishadi, gaz plitalarini moylab, tozalab ketishadi. Yana bir gap. Shu paytgacha suyultirilgan gaz muayyan cheklov, ya'ni limit bo'yicha yetkazib berilardi. Hozir tartib aholi manfaatidan kelib chiqib o'zgartirildi. Bundan fuqarolar mamnun, sababi qishloqdagi katta bir muammo o'z yechimini topdi. Mana bugun o'sha murojaat bo'yicha suyultirilgan gazlarni olib keldi. Shu murojaat qilingan xonadonlarga tarqatishni boshladik. Suyultirilgan gaz keltiryapti. Murojaatimizni inobatga olib,
shu talabimizni qondirib kelyapti. Joriy yilda hudud gaz Toshkent gaz ta'minoti filiali tomonidan tumandagi 10945 dona gaz taqsimlash qurilmasini texnik taftishdan o'tkazish, 28 dona gaz taqsimlash qurilmasini mukammal ta'mirlash, 274.7 kilometr quvurlarni tartibga keltirish hamda bo'yoqlash, shuningdek 962 kilometr yer osti gaz quvurlarini maxsus asboblar yordamida tekshirish, 2742.1 kilometr gaz quvurlarini bosim ostida sinash va tozalash ishlari rejalashtirilgan. Darvoqa, joriy yilning 1-avgust holatiga ko'ra 6869 dona gaz taqsimlash qurilmasi texnik taftishdan o'tkazildi. 24 dona gaz taqsimlash qurilmasi mukammal ta'mirlandi. 389.1 kilometr gaz quvurlari maxsus asboblar yordamida tekshirildi. 1095.6 kilometr gaz quvurlari havo bosimi ostida nazoratdan o'tkazilib tozalandi. Mazkur ishlar boshqa chekka hududlarda ham davom ettirilmoqda.